Xullas, hammaga salom, do'stlar. Biz yangi kanal ochdik. Shuning uchun biz yangi video chiqarishga harakat qilyapmiz mana. Bugungi videoda chuqurdan chiqish videosini olamiz mana. Mana shu chuqurdan biz chiqib ketishimiz kerak va unda man va do'stim, eng yaqin do'stim va ukam, do'stimning ukasi qatnashadi va ularni bir-bir chaqiramiz. Mana Islombek, do'stimning ukasi. Mana bu o'zim ukam. Demak, qani, chuqurga ketdik bo'lmasa. Xullas, mana наказание bor. Buni наказание miz kim birinchi tushishga. Hozir biz operator bilan, operator o'rtog'im Dondozlik o'ynaymiz. Agar kim yutqizsa, qatnashmay turadi, chunki bittasi videoga olib turish kerak-ku. Shuning uchun давай, Dondoziki ketdi. Don don ziki. Don don ziki. Ikkalanglar o'ynaysizlar. Don don ziki. Don don ziki. Demak, Oybek qatnashmas ekan, do'stim. Mana do'stimni ham ko'rsatib qo'yaylik, qani. Shu Oybek do'stim bo'ladi. Xullas, bu yoqdan tanlaymiz. Tanla, uka. Bittasini. Sehrli quticha bu, tanla. Mana, tanla. Bittasini. Ha, tanla. Mana bu qolgani man. Qani, ochchi. Ha? Nechta raqam tushdi? Uka, yirtib qo'yding-ku. Qani, bu san ikkinchi bo'lib tushar ekansan. Yo'q, ikkinchi bo'lib emas. Yo'q. Sen uchinchi bo'lib tushar ekansan. Bu yerda 4 yozilgan ekan, demak, uchinchi bo'lib tushasan, oxirgi bo'lib tushasan. Ochma, o'zim ochib beraman, okey? Давай, endi men ochib ko'raman. Xo'sh, man bir tushmasa bo'ldi. Voy, birinchi tushar ekanman man. Ukam esa ikkinchi bo'lib tushar ekan. Demak, bizda o'ziga yarasha yana наказание bor. Hozir olib kelaman. Och tur. Наказание. Bu yerga terib qo'ygandik, mana. Наказание bor, hamma tanlaydi. Birinchi men tanlayman. Bular tanlamay turadi. Bular tushishdan oldin tanlaydi. Mana, tanladim. Hop. Nima berar ekan menga? Taxta berilar ekan. Mana, taxta. Endi shu taxta bilan chiqib ketishim kerak. Kel, sekin bu yerga qo'y. Men tusha olay endi. Kelar. Xo'sh, mana bu taxta beriladi menga. Nima, bilmayman, buni bilan qanaqa chiqib ketaman men. Yana chiqish bu bilan, voy. Ну, mayli, harakat qilamiz. Qani, bismillah. Taxtani berib olinglar menga. Ol. Bu burchakdan chiqish mumkin emas, chunki bu yerda favqulodda vaziyatlar uchun qazib qo'yilgan. Endi men ham qazisam bo'ladi. Buyog'dimi, buyog'dimi? Sekund. O, mana bu yerda qo'ydingmi? Sekund nima ishga tushirdi. Bo'ldi. Bu yoqda bir uncha qattiq bu yer. Xo'p. Mana birinchi teshik oyoq uchun bo'ladi. Mana bo'ladi. Buni qo'lni tushirib olamiz. Endi ikkinchisi bu yoqni qilish kerak. Shuncha mehnat uchun like va obuna bosib qo'yinglar. Kanalimiz yangi. O'shaning uchun qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Mana bu yerni kovlash o'zi mumkin emas. Endi challenge'imizni qaytarib loy qilib yopishtirib qo'yamiz. Xo'p. Endi bu yoqqa bitta qo'l qo'yadigan qilsak, yo'q, bo'lmas ekan. Xo'p, buni tiyag'ich qilamiz. Shunday qilib. Qani. Oh! Birinchisi yaxshi. Ja qiyin ekan. Yordam beradimi? Yo'q, Yordam berish mumkin emas. Yordam berish mumkin emas. O'ldirdim. O'rtog'im uzr so'rayman. O'rtog'imni uyi bet, o'zimni uyim emas. O'shaning uchun. Buni nega otib yubordim? Jinni. Qani? Bismillah. O'zi chiqdim. O'zi chiqdim. Почти. Chiqqanlarga yordam beriladi. Qani teshik? Taqaldi. Ana sekundda bir o'chir endi. O'chir, o'chir. Yo'q, bismillah. Qani? 2 minuti 28 sekundda chiqib ketdim. Yaxshi, yaxshi. Ha, aytgancha yutqizganga наказание bor. 10 marta yoki 15 marta наказание anjumani qiladi. Hop, voy ustima kirib ketdi. Endi ikkinchi bo'lib ukam tushadi. Ma. Sekundomerga qo'yasan, xo'pmi? Faqat Asadbek. Qani, tanla. Bittasini qani. G'iz tushsa lekin yomon bo'ladi. Qani tanladingmi? Keyin men ochib o'qib beraman. G'iz tushib qolsa. Nima bu? Chelaklar tushdi. Chelak, voy, chelak. Chelakda qanday tushib ketmoqchisan, uka sen? Chelak olib kelinglar. Chelak qayerda edi? Bir qanaqa tushaman? Hozir tushirib qo'yamiz. Ketdik, chelak topib kelamiz. Chelak olib kelgandan keyin videoni davom ettiramiz. Mana chelaklarimiz bizni. Endi yo'g'idan ham bor yaxshi. Endi bularni ukamga otib otamiz. Qani? Opa, birinchisi ketdi. Ikkinchisi ham ketdi. Endi ukamni tushiramiz. Bu chiqib keta olarmikin chelak bilan? Va, hey, hey. Yur, nariroqqa. Uka sakraysan endi, boshqa iloji yo'q. Hopma. Qo'lingni ber. Bunaqasi tush. Pastga suv qo'yib qo'yish kerak edi. Bunaqasi. Bu qo'lingni ber. Bu qo'lingni ber. Oyog'ingni tushir. Ha. Tushir. Endi narigisiga qo'y. Pastga suv qo'yib qo'yish kerak edi. Qo'ydingmi? Endi yerga qo'y, sakra. Молодец. Endi sekundomerga qo'y. Qani? 1, Sekund. 2, 3. Давай, chiqib ketasan deydi. Ya, unaqa mumkin emas bizda, Asadbek. Unaqa qilmaydi. Chelagini qo'yib turib ustiga chiqib ketsang bo'ladi. Qo'yib turib ustiga chiqib ketsang Ey, bo'ladi. o'l, men taxtam qolib ketdi. Men taxtamdan ham shug'ullanaver. Bu 6 yoshli ukam. Qani men bunga yordamlashaveraman agar tushib. 1-2 fora beramiz. Uka sekundomerga qo'ydingmi? Ha, qani? Ha, давай. Lekin chiqilgan burchakdan chiqib bo'lmaydi. Mayli, ukamga fora beramiz yana bir marta, chunki bu kichkina. Hali beri. Давай. Qani? Imkoniyat bo'lmayapti. Uka, chelaklari ustma-ust qo'yib turib chiqsang ham bo'ladi ana senga podskasiga. Qani men tushaychi unda? Yo, o, давай. Давай, Ha, давай. oyog'ingni bu yoqqa qo'y endi. Oyog'ingni bu yoqqa qo'y. Teshikka qo'y. Qaysi teshikka? Yo, ko'rmayapman hech narsa. Tush bo'lmasa. O'rgava. Qoq. Ustingga qoq. Kel endi men senga yordamlashaveraman. Yordamlashma, yordam berish shart emas. Unda teshikdan chiqur, sen o'rningga Oybek tushadi. Okay? Teshikda. Let's go. Teshikda. O'rtog'im tushdi, ukam chiqdi va men o'zim tanlab beraman. Mayli, ukam tanlaydi. Tanla bittasini. Bittasini, tasha bittasini. Bo'ldi. Qani, och. O'zim ochim. Men o'qib beraman. Qani, nima ekan bu? Xo'sh. Bu Tushgan наказание. Vay! G'ish. Vay, yo'q. Stol. Stol tushibdi. Endi bu mana bu stolni beramiz bunga. Qochib tur. Ey, sekunda bir qo'ydingmi? Qo'y sekund. Ona telefoning. Mana bu stolni tashlaymiz hozir. Vay! Oybek, omadni qarang, omadni. Qo'yur, sekunda ber. 2, 3. Sekunda bir qo'yilgan tashlamaymiz stolni. Biz hitli qiriqlar qilamiz. Mayli. Qoch. Ustingga tushadi. Tashlama, tashlama, qo'limga oldim. Sinib ketadi. Mana. Mana qani, necha minutda chiqib ketar ekan Oybek? Jaydarimizda biz axir nima qilaylik? Yordam kerak bo'lsa, bu tugmani bosasiz. Qaysi tugmani? Yo'qki. Mana bu tugma. Bo'ldi tezroq. Qani? Bo'ldi. Yo bismillah. Yordam kerak bo'lsa. Voy, Oybekka voy. Oybek, Oybek. Chiq endi sakra. Sanga shunaqa narsa tushdi. Kim ko'r? Sinib ketadi hozir. Sinadimi? Ha, qimillab borib kelyapti yoqdan bu yoqqa. Bir sakrab turib pastga tushing. Bo'ldi tezroq. Ishtoni kichkina tur. Qani? Ha. Mandan ham o'tadimi deyman bu. Qani? Birinchi o'rin. Birinchi o'ringa 5000 so'm. Rostdan Serios. 5000 so'm yutganga. Boshida aytmading. Endi hozir aytyapman-da, priz bor edi. 5000 so'm. Qilaman endi. Aka. Faqat u agar hozir Oybek chiqib ketsa birinchi mandan, u ertaga beraman 5000 ni. Chunki hozir yonimda pulim yo'q. Ha. Ana. Oybek va chiqdi. O'chir sekundometr. O'chirdim. 1 minutu 23 sekundda chiqibdi. Men necha minutda chiqdim? 2 minut 28 sekund. Voy. Endi qani Islombekni ko'ramiz. 48 sekundda chiqib ketsa. Voy. Endi sen uka g'ish bilan chiqib ketasan, chunki mana oxirgi наказание qoldi. 2 dona g'ish. Bu yosh bola chunki. Mayli, 2 dona g'ish beramiz senga. Otchi. Mayli, stul ham turadi joyida. Давай. Yosh bolasan. Mana bu stol ham turadi. Man chiqqan stul ham turadi. Bo'ldi, давай. Ikkita g'ish tashlab ber. Tush uka. Pastga. Sakra. Aka, Yo, taxta kerak emas. Tush. Sanga stul Молодец. Endi bor. Endi mana shu ikkita g'ishtdan foydalanib, sekunda berga qo'y. To'xta, tegmay tur, tegma. Bu yoqqa o'tib tur, ey. Bu yoqqa, burchakka. 1 2 3 Ketdi, sekundomer ketdi. Qani Islomiga necha minutda chiqar ekan? bu stolni ham ishlatish mumkin. Ha, ishlatish mumkin. Faqat u burchakka borish kerak emas edi. U burchakdan chiqa olmaysan. Islombek nari. Narigi burchakdan chiqishing kerak. Islombek. U burchakdan chiqishing mumkin emas. Chunki bu yerdan chiqib bo'ldi odam. Ey, bu- Ey, bunisiga ertaman man chiqib ketdim, narigisiga, ha. Ey, burchakka xohlasa burchak. Xohlasang burchakdan chiqib ket. O'sha yerdan chiqib ketaman. Давай. Senga yaxshi bo'lsin deyapmiz-da-ki. Qani bu g'ish quryapti, uy quryaptimi deyman bu. Minecraftda. Chanqab ketdim, suv ichish kerak. To'xta Islombek. Xo'sh, bugungi videolar shulardan iborat edi. Obuna va like kutib qolamiz. Rahmat.